Furqat Fayziyev 1968-yil 7-may sanasida Toshkent shahrida tavallud topgan. U xalqimiz tanigan marhum rejissyor Latif Fayziyevning eng kichik farzandi hisoblanadi. Furqat Fayziyev bolaligida otasi suratga olgan filmlarda epizodik rollarda ishtirok etib yurgan hamda shu orqali kinoga kirib kelgan. Maktabni tamomlagach, O'zbekiston davlat san'at va madaniyat oliygohida hamda Rossiya davlat kinematografiya oliygohining kino rejissyorlik bo'limida tahsil olgan. Furqat Fayziyev kinodagi faoliyatini Dahoning yoshligi hamda Vodillik kelin filmlardagi ishtiroki bilan boshlagan. Bu aktyor ko'pchilik tomoshabinlarga o'sha mashhur Shaytana serialidagi Hosilboyvacha obrazi bilan tanilgan. Bugungi kungacha Furqat Fayziyev 80dan oshiq filmlarda suratga tushgan. Shuningdek, ssenarist va rejissyor sifatida ham 10dan oshiq filmlar yaratgan. Bulardan tashqari u otasi Latif Fayziyev tashkil etgan Fayzi Cinema nomli kinostudiyada bir necha yil badiiy rahbarlik qilgan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida. Furqat Fayziyev 2 marta uylangan. Birinchi turmushidan 1 o'g'il farzandi bor. Hozirgi turmush o'rtog'i Janar Sabitova ismli qozog'istonlik kompozitor bo'lib, bu ayol bilan 2013-yilda oila qurgan. Bugungi kunda 51 yoshda bo'lgan Furqat Fayziyev o'zining aktyorlik va rejissyorlik faoliyatlarini muvaffaqiyatli davom ettirib kelmoqda. Rolik so'ngida bu aktyorning kelgusidagi ishlarida omad va zafarlar tilab qolamiz.